shu maktabda o'zim o'qib katta bo'lganman. 2011-yildan beri pedagog soha bo'yicha ishlab kelyapman. Shu ishlagan davrimda kollejda, maktab internatida, maktablarda ishlab keldim. Oliy toifali o'qituvchiman. Tuman, viloyat olimpiadalarida o'quvchilarim yaxshi ishtirok etib kelyapti. Televizorda o'tirib prezidentimizning suhbatlarini tomosha qilganimda oyliklaringizni o'qituvchilar 1000 dollar qilamiz deganda rosta ishonmagandim. Lekin mana aka berilayotgan barcha imkoniyatlardan foydalangan holda ushbu yutuqlarga erishdik. Hozir mana 1000 dollar hech narsa bo'lmay qoldi. Oyligimiz 1700-2000 dollarga chiqib ketyapti. Yaxshi ishlatgan o'qituvchilarga albatta bu bizlar uchun yaratilayotgan katta bir imkoniyat hisoblanadi. Agar orqaga qaytadigan bo'lsak, yana shu yo'lni tanlagan bo'lardim. Maktab bu juda bir katta bir savobli ish hisoblanadi. Sababi qancha qiyinchilik, mashaqqatlariga qaramasdan uni o'quvchilarda o'quvchilarga bergan bilimimizni ko'rganimizdan keyin, ulardagi yuzidagi tabassumlarni ko'rganimizdan keyin bu kasbni bekorga tanlamaganligimizni tushunib yetamiz. Albatta barcha ustozlar o'quvchilar uchun ishlaymiz. Ulardagi yuzidagi xursandchilikni, ota-onalarini o'qishga kirganlardagi bu pul bilan hech qanaqa pul bilan o'lchanmaydigan katta yutuqlar hisoblanadi.